Zebur 37. Munaccat. Rezilledin ko'nglingni bearam qilma. Yamanlarga ishingdin hasad qilma. Ko'ptak qurib ketar ula, shuncha tizla. Mamkoptak to'zib ketar birdamdila. Yaxshilik qil, ishonch bog'la Parvardigorga. Tinch amon yashaysan, Xudo bergan ziminda. Şadlıqım deb bilsang agar Parvardigorni, u amalga oshirar qalbingdagi orzularni. Amonat qil ishlaringni Parvardigorga. U yetakchi bo'lar sana, ishon uningga. Tong sahardek yoritar u haqqoniyligingni. Tushdiki quyosh kabi chaqnatar gunohsizligingni. Sabr bilan sukut qilib kutgun Parvardigorni, bearam bo'lmag'in ro'noq topgan razilladin, harom plani amalga oshqanladin. Yong'in ochiqingdin bosqin g'azbingni, besaramjon bo'lma, bearamlik ilib kelar faqat yomonlikni. Zeminidan qo'g'lab chiqarildi razillik qilg'uchilar. Amma zeminga egi bo'ludu umidini Parvardigorga bog'laganlar. Pat yaqinda tugaydi razillarning kunlari, yo'qlar makonlaridan izdabmu topolmaysan ularni. Lekin kamtarlik bilan Xudoga tayindiganlar zeminga egi bo'lib, mo'l barakatdan huzurlanar. Razillar qas qilidu haqqoniylarga, tishlarini g'uchurlutidu o'ch bo'lib ularga. Amma igimiz masxara qilar razillarni, chunki u bilar ularning jazolanganligini. Yiqitish uchun bechora muhtojlarni razillar tortdi o'qiyosining kirichini. Kirish uchun durust yo'lda manganlarni g'ilipidan sug'odi qilichni. Oxiri ularning sundurilib yollari o'z yuraklariga sanchiludu qilishlari. Qolidiki oz dunyomu haqqoniy odamlarning afzaldur nurg'un boyliqlaridan razillarning. Sundurildi razillarning bilaklari. Parvardigor yo'lab turar haqqoniylarni. Parvardigor ko'ngil bo'lar pok insonlarga, berilgan zemini mangu qolar ularga. Yerga qarab qolmas ular, ig'ir kunlarda to'q yuriydi qahatchilikda. Biroq halok bo'lar razillar. Parvardigorning dushmanlari yovi guldek to'zib tugar, istak tutakdak g'oyib bo'lib, yo'qab ketar. Qarz elib qaytmaydi razillar. Haqqoniylar shafqat bilan saxovat qilar. Zeminga egi bo'lar Parvardigorning barakatiga erishganlar. Zeminidan qo'g'lab chiqirlar, uning la'natiga uchirganlar. Xursand bo'lsa bir odamdan Parvardigor, u uning qadamlarini mazmut qilar. Yo'lab tug'ashqa uni Parvardigor, putlashsimu yiqilmay mazmut turar. Yosh idim men, qeridim amdi. Ko'rmadim hech Xudoning haqqoniy odamni tashlavatganligini. Uning farzandlarining non tiliganligini. Shafqatlik bo'lib u odam o'tni berar. Farzandlarimu barakat elib kelar. Yaxshilik qilgin, tashla yomonlikni. Makon qilsan manguga Xudo bergan zeminni. Chunki Parvardigor so'yar adolatni, tashlamas o'zining taqvodor
xalqini. Ta əbəd qoğdaydı, saxlaydı ulanı, bırak qurutudu rəzillərin nəslini. Haqqaniyla, egi bolar zeminga, makan tutup məngü yaşar ununda. Haqqanilanın sözleri dana bulur, ulanın həmsi adıl bulur. Qalbidin orun alğaç, Xudanın təlimləri, şuna xata besilmaz qədəmləri. Haqqanilani paylab yürər rəzillə, ulanı öldürüşünün peytini izləb yürər. Pərverdigar qaldırmaz ulanı rəzillənin qoluğa, həm qarşı hüküm mü çıxağızmaydı ulağa. Təlmürüb kütkün pərverdigarını, çin tutqun onun yolunu, igi qılar zeminga seni. Körsən rəzillənin zemindin qoğlab çıxırlışını. Körgən mən rəzil zoravanның ronak tapqınını, çonqur yıldız tatqan bük baraqsan dərəxtək boğnını. Amma ötüb ketdi o, yox boldi qara. Uni izdisəmmu tapalmaymən qayta. Pak adamləgi baq, küzət duruslani, tinçliqni söygəllərinin boludu istiqbali. Bırak, itaətsizlə qırılıb tügər, rəzillərinin nəsli qurub gedər. Pərverdigar nicatlıq birər haqqanilağa, baş pana bolar iğir küllədə ulağa. Qutquzar ulanı yardəm qılıb pərverdigar, rəzillərdən qutuldurub aman saxlar, çünki ula pərverdigardın panah tapar.